Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala habibina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Radarlar yakışmışlar çerçeve yapsalarını. Ovoz masalasında yazvar şeyler kanaka işitli yaptı. Maşinada mikrofon takılsa köpünce ovoz kaltırap başkaça çıkadı. Eğer yakışı çıkıyorken olsa pilis koyu varıylar. Devam etmemiz. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Avaz yakışı. Hop. Vadiye seferimiz var. İnşallah Rabbil Alemin. Vadiye tamamlayıp geliyip biz. Bir gün iki gün. İnşallah. Vadiye de bulamız. Elhamdülillah. Bitteki maçtan bitip kaptı. İslamata masjidden ötkeninizden keyin qo'yliq kete urushda 10 qo'lda katta bitta masjid qurilishi bo'layotgan edi, bitib qopti alhamdulillah, juda güzel. Xo'p, 3-4 ta mulohazali fikrlar bor, o'sha fikrlar bilan sizlar bilan o'rtoqlashsak. Birinchisi ilmiy ma'nodagi bizni aybimizni qidirib, qachon bu xato qilarkin, qachon bu xato qilsa onu topib odamlarga e'lon qilib bir buni ayblarkimiz deb harakat qilayotgan troll bechoralar qarib, chirib, qidiruvga berilib, o'lib, xullas mana shunday yotibdi. Deyarli birortasini bu masalada ko'ryapsizlar, muvaffaqiyati yo'q, g'alabasi yo'q, ular o'zlarini sharmanda qilish bilan ovora xolos. O'shaning uchun ularni montaj shantajlari ge halkımız uzu işanmaya koyu kaldı. Şuna komentajlardan bittesi bu Xorazmlik mekanin bir bola canlı efirde menge siz zulümge sabır kılış gerek, zulümge şükür kılış gerek deyip adamlarga gapirasiz degan edi. Ben onge aytgan edim, kıyamet keçi senge muhlet, ben kayırda zulümge şükür kılış gerek, zulümge sabır kılış gerek degan ben. Topu bir, topu bir amiysen. Degan edim. Endi o bola endi shunaqa 3-4 marta shunaqa qilib kirdi, makmaka qilib chiqib ketdi. Endi ana shu 3-4 ta yana profillar o'sha gapimni kesib, orqasidan Imom Tahoviy haqlarida, Imom Tahoviyning aqida matnlari haqida aytgan gapimni qo'yib, mana zulmga sabr qilish kerak, sabr shukr qilish kerak degan deb qarqatishdi. Xo'p, asli u gap unaqa gap yo'q. Zulmga sabr qilish kerak degan gap Abror Muxtor Aliyni gapi emas. Biz do'stlar musulmonmiz va musulmonlar ichida ahli sunna val jamoamiz. Ahli sunna val jamoa bo'lishni o'zi ham katta ne'mat ekanligini ko'p bor takrorladik. Imomlardan misollar keltirdik. Hazrati Ahmad ibn Hanbal rahimahullohning gaplarini keltirdik. Do'stlar, la ilaha illalloh Muhammad Rasulullah deb aytish, tasdiqlash ne kadar ne'mat bo'lsa, men ahli sunnadaman deb ahli sunnaning safida tura bilish ham mana shu qadar ulug' ne'mat. Buni Imom Ahmad rahimahulloh boshlaridan o'tkizgani uchun jon-joniga, qon-qoniga, suyak-suyagiga o'tib ketgani uchun buni ta'kidlagan. Ahli sunna bo'lish juda ham katta ne'mat do'stlar. Ahli sunna bo'lmasa inson dovdirab qoladi. O'sha davrlarda Imom Tahoviy rahimahulloh hijratning 4-chi asrlarida bular majbur bo'lishgan ahli sunna val jamoaning aqida matnlarini yozishga. Chunki atrof chekada ixtilof ko'payib ketgan. Bittasi chiqib olib Hazrat Aliyni kofir deyapti, bittasi chiqib olib Hazrat Aliyni iloh deyapti, yana bittasi chiqib Muoviyani kofir deydi. Xullas bunga o'xshagan adashgan toifalarni bolalagan paytiga to'g'ri kelgan. Majbur bo'lishgan ular ana shu o'rinda ahli sunna val jamoaning aqida matnlarini yozishga. O'sha aqida matnlarining ichida bir fiqhi masala bor. O'zi masala fiqhi, lekin Imom Tahoviy buni aqida masalasi qilib kitobiga kirgizgan. Qaysi masala desa, aytadiki: "Wala naral khuruja ala a'immatina va wulati umurina va injaru" ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة وندعو لهم
bis salahi val muafat degan matnni keltirgan. Matn mana shu matn. Biz Tahoviyning matnini yodlaganmiz. Sharhini o'qiganmiz. O'sha matnda Imom Tahoviyning matnida mana shu gap bor. La naral xuruj. Xuruj degani qurolli qo'zg'olon. Bugungi kun bilan aytganda miting, namoyish. Shunga o'xshagan narsalar bilan biz imomlarimizga, ish boshilarimizga qarshi chiqishlikni to'g'ri deb bilmaymiz degan matn. Endi buni sharhi juda katta vaqt oladi-da, men qisqaroq aytib qo'yay o'rni kelgan uchun. At-takroru ahsan va law kana 180 degandek takrorlab turmasak odamlar bilmayapti. Bu joydagi imomdan murod ha, bu viloyatul uzmo deyiladi, xalifa to'ppa-to'g'ri. Buni hamma ittifoq qiladi. Lekin xalifa yo'q paytlarda nima bo'ladi desa, xalifa yo'q paytlarda musulmonlarning ishlariga imom bo'lib turgan, bosh bo'lib turgan odamlar tushuniladi. Musulmonlarning dunyo ishlariga bosh bo'lib turgan viloyati umurlar, ish boshlar tushuniladi. Shularga qarshi xuruj qilmaymiz deyapti. Ahli sunnaning e'tiqodi bu. Wala naral khuruja ala a'immatina va vulati umurina va in jaru. Agar ular zulm qilsalar ham. Qarang. Muaviya radhiyallohu anhu'dan keyin Yazid Abdul Malik ibn Marwan Hajjoj kabi bir qancha odamlar chiqqan, bir jamoat uni adolatli desa, boshqa jamoat zolim degan. Zolim bo'lsa ham itoat qilamiz, majburimiz deyishgan. Xuddi shu matn. Shuni keltirib yozib qo'ydim. Endi ularga buni isbotlashga ehtiyoj ham yo'q. Chunki ular isbot talab qilgan. Agar ilmiy asosda isbot keltirsangiz, uni qabul qilib, xo'p bo'ladi deydigan odamlar emas. O'shani qidiruvda yurgan Tezak ibn Tezak, Muzaffar amaki degan profil bular birortasi insoniy xususiyatga ega odamlar emas. Haromdan hazar qilmaydigan, qiyomatga iymoni, e'tiqodi bo'lmagan, dunyoda berkinib olib xohlagan ishimni qilsam bo'laveradi degan e'tiqoddagi munofiq odamlar. Ertaga qiyomatda uchrashuv bor, bu qilgan tuhmatlaringa javob bor desangiz, ya'ni pasha qo'nganchalik ta'sir qilmaydi bularga. Nimaga? E'tiqod yo'q. Shuni aytib qo'yay dedim. Montaj bilan faqat bizga bular mardikorlik qilyapti. Bizni tanimagan odamlarga bizni tanishtirishyapti. Bizni matnlarimizni ularga jo'natishyapti. Ular ko'rib natijada bizni nima qilishyapti? Tanishyapti. Keyin to'g'risini eshitishyapti va ilmiy saviyaga, samimiy qalbga ega odamlar qabul qilishyapti. Bu Allohning tavfiqi. Alloh taolo o'sha Allohning dushmanlari orqali ham dinini rivojlantiradi degan mashhur hadis bor. Shu hadisga ko'ra Allohning dushmanlari ham o'rni kelganda musulmonlarga xizmat qiladi. O'zi bilmagan, o'zi istamagan holda. Endi qiziq. Mana shu jamoa, mana shu toifa bilan gaplashib ko'rsangiz, yani gaplashlikka juda layoqatli odamlar emas, lekin suhbatlashib ko'rganingizda bilasizki, sizni ayblamoqchi bo'lishsa, sizni ayblamoqchi bo'lishsa, bismillah to'xtab turinglar. Sizni ayblamoqchi bo'lishsa, ehtimoliy bo'lgan gapni ham sizga aytib taqayveradi. Ehtimol u. Bir kishi tuhmat qilgan, misol uchun deylik, o'sha anu qaynar degan qishloqdan qochib kelgan, dadasi oq qilgan, onasi sutini harom qilgan Jakuy ibn Tezak xotinini qo'yib yuborib, alimentini to'lamay qochib yurgan bir begona yolg'iz ayollarga borib, muammoyini hal qilib beraman deb 200 dollar, 300 dollar pulini olib yeb yurgan, haromdan hazar qilmaydigan sutak biz haqimizda nimayiki gapirgan bo'lsa, hammasi o'zini hayotida mavjud bo'lib chiqyapti. Biz haqimizdagi gaplarni birortasida isboti yo'q. Ya'ni yo'q narsani gapiryapti, yo'q. Qattan to'qib chiqaradi buni desa, Einsteinning bir gapi bor. Inson o'zi yo'q narsani to'qib chiqarish qobiliyatiga ega emas. Inson bor narsani to'qib chiqaradi. U bor qayerda bor? Hayotida bor. O'zini hayotida o'sha Abduvosiq degan odam buni juda katta ehtimol bilan zo'rlab tashagan. Juda qattiq zo'rlagan buni. O'shani alamida bu
O'sha Abduvosiq degan odamni bizga videolari bor. Uni hali anaqalari bor. Ana men isbotlayman, mana isbotlayman qildi. Dilmurod degan bola ushlab olib, sentyabr o'tgan yilgi sentyabrda muhlat berdi. 22-sentyabrmidi? Yo'q. Mana hozir qochuvda yuribdi. Hozir hamma narsasini to'kish imkoniyati bor. Hamma narsasini to'kish. Qani yarim dona videosini ko'rsatsin-chi? Ko'rsata olmaydi. Yo'q chunki. Yo'q, qattan to'qigan, o'zini hayotidan to'qigan. Nimayiki bizga tuhmat qilgan bo'lsa, hammasi hayotida chiqyapti. Bizni nima dedi? Ihson yig'ib odamlardan pulni yeb yuradi bu dedi. Isboti yo'q. Lekin o'zi yolg'iz xotinlardan borib muammoingizni hal qilganda pulini olib yurgan. Yaqinda bittasi qo'yibdi anaqani, screenshotlarni. Screenshotlarni qo'yibdi, screenshotda o'sha xotin. U xotin ham o'zi shunga munosibda o'zi o'shanga pul beradimi tezakka? Jakuy tezakni faoliyatidan ko'zlagan maqsad Abror Muxtor Aliyni auditoriyasida o'zini shunaqa ko'rsatib olib, keyin klient ushlash bo'lgan. Atrofida unga murojaat bo'ladi. O'sha murojaatlardan tilamchilik qilib, gadoychilik qilib, harom xarish pulni undirib yuraman deb o'ylagan. Alkash haromdan hazar qilmaydigan sifilist. Sifilist odam bu odam. Buni shikoyatlari ham bir kun chiqadi, ko'rasizlar. Endi haligi xotin yozyapti, o'sha lichkani tarqatyapti. Ey deyapti, palonchi deyapti. Menga deyapti, pulimni qaytib bering. Murojaat hal qilmadi-yu desa, uni yozyapti. DXXdan sizga yaqinda aloqa chiqishadi, bo'ldi hal qilyapmiz deyapti. Yana o'tyapti, fevral o'tyapti, mart o'tyapti, yanvar, fevral, mart, yanvar, fevral, mart aylanayotibdi. Yo'q, murojaatga javob yo'q. Oxirani xotin yozyapti. Sizni deyapti, Abrordan nima farqingiz bor deyapti. Mana shuni qora propagandaning ta'siriga tushib qolish deyiladi. O'sha xotinga yozdim men, o'sha anaqada. Men qachon sizni pulingizni yedim, qachon sizdan pul oldim, qachon sizni pulingizni olib o'zlashtirib ketdim? Nimam meni undan farqim yo'q deyapsiz. Kim u tezak? Nimaga tezakka meni tenglayapsiz? Desam endi siz haqingizda shunaqa deyardi-ku deydi. Desa aybdor bo'lib qoladi. O'sha xotinga ham o'sha murojaat, o'sha xotinga ham shu murojaat. O'sha loyiqsiz siz. Sizlar o'sha Jakuyni atrofida shunga ishonib, shu meni ishimni bitirib beradi deb o'ylab, o'shanga murojaat qilgan odamlar, o'sha Jakuyga loyiqsizlar. O'shani kepatasidagi odamsizlar. Battar bo'linglar. Bundan battarroq bo'linglar. Nimaga? Haqiqatga qarshi tuhmat kampaniyasiga qo'shilgan odam dunyoda jazosini olmay qolmaydi. Men buni 10 martalab, 20 martalab aytganman. Men nima degandim? Abror Muxtor Aliyni 3-chi bosma kitobidan 367-chi bet. Men nima degandim? O'shanga murojaat qilib, Abrordan nima iskam? Demak, bu xotin Abrorni yomonlab chiqqan Jakuyga ishonib pul bergan. Shunda anaqalarni gapiryapti-ku deb o'ylagan. Meni nima qo'shadi? Men nima qilganman bunga? Yolg'iz ayol ekan, yolg'iz ayol. Sizga qattiq tekkan bo'lishi mumkin-da, lekin Xudodan qo'rqing, Xudodan qo'rqing. Sizni pulingizni opmanmiki, meni tezakka tenglashtirasiz. Yana boshqalari ham shu. Ana bu Imbrain masalasi. Imbrain masalasida bular gapirdi prosta, Nozim ko'chadan milliondan oshiq qarzi bor, hammani uxlatgan, oxiri xuddi shu proyektni amalga oshirmoqchi bo'ldi. Nima qiladi? Jakuy tezakka boradi, masala shov-shuv bo'ladi. Shov-shuv bo'lgandan keyin uni qarzlarini so'ragani odamlar qo'rqib qoladi deb o'yladi u. Nozim. Men uni qisir deyman. Qisirligi uni bolasi yo'ligida emas. Buni o'sha fikrlari qisir odam. Jakuy tezakka boradimi ya? Tezakka? Soqolga tiq tegizib bo'lmaydi deb yurgan e'tiqoddagi odam edi shu. Nozim. Soqolga tiq tegizib bo'lmaydi deb yurgan bola edi. Jakuyga borib murojaat qilyapti. Nozim, Jakuy olib berdimi pulni senga? 54 do'konni menmish o'zlashtirib olganmish men. O'rmon hayotida yashayotganimizmiz. O'zbekistonda qonun yo'g'imish. Hamma narsani Abror hal qilarmish. Hey, O'zbekistonda qonun bor.
O Nikita Oy'i Nikita Oy degenimge 6 milyon ştraf töledim ben. Aytgan gapimge cevap ver üçün. Yana töleyman kerek bolsa buna kalarda Nikita Oy deyişlik 6 milyon jalk emas menge. Lekin karaylar, ihtimali bugün narsani haliyam ko'tarib yurishibdimi? Ha, endi sizlarga rasmiy, real hayot ko'rsatib turibdi. Jakuy Tezak 3-4 ta statiya bilan qidiruvda. Qidiruvda ekanligini deydi, davlat odamlaridan bu bilganda deydi. Qanaqa davlat odamidan bilaman. Dilvarat qaynarga borib keldi. Qaynarga borib ichki ishlarga uchradi, mahallaga uchradi, oilasiga, mahallasiga kimdan so'rasa, buni mashinnik ekanini, haromxo'r ekanligini, birovni haqqidan qo'rqmaydigan erkakni jalapi ekanligini hamma aytibdi qaynarda. Shunaqa fohishalari bo'ladi-yu. Ya'ni o'zi biladi, ya'ni butun qishloqda bitta yarimda shunaqa odam bo'ladi. O'sha odamlardan bittasi bu. O'sha joyda bu ro'yxatda turganligini, qochib yurganligini, yaqinda qidiruv e'lon qilinishi kerakligini aytishgan Dilmuroddan oldik biz. Dilmurod hammaga e'lon qildi. Auditoriyasi qisqaroq bo'lganligi uchun ko'pchilik eshitmagan bo'lishi mumkin. Biz aytdik, hamma yo'qda ma'lum bo'ldi. Isbot bo'ldimi? Isbot bo'ldimi? Jakuy Tezak qidiruvda ekanligini endi ishongandirsizlar? O Nozim. Seni yalinib borgan axlating qidiruvda. Sen muammoingni hal qilish yo'lida tursin, o'zini ketini yapamay turibdi hozir. Podvalga kirib olgan. Uzoqqa bora olmaydi, bir kun ishlaymiz uni. O maşallah, to'xtab turamiz do'stlar. Bu nima bo'ldi? Buni sal o'chirmiz kerak. To'xtab turinglar, ushlab turinglar, ushlab tur. Hop. Xullas do'stlar, u qo'lga tushadi bir kun. Uzoqqa bormasligi aniq. Inshaalloh robbil alamin. Bizda hukumat ya'ni noqonuniy davlat emas, mustaqil davlatimiz. Jinoyat qidiruv bo'limi ishlaydi, ushlaydi buni baribir bir kun. Endi qochsa qayoqqa boradi? Savol. Qochsa qayoqqa boradi oxiri? Qabrga boradimi? Undan keyin qayoqqa boradi? Keyin mahshar, keyin hisob, keyin kitob. Keyin yo jannat yoki iqob. Boshqa gap yo'q. Boshqa yo'li yo'q. Mashinnik odam, birovlarning haqqidan qo'rqmaydigan paskash odam, 3 so'm cho'ntagida puli yo'q odam, gadoy, tilamchi odam. O'shaning uchun murojaat qila olmaydigan, dardini aytib qarindosh urug'ini chaqira olmaydigan yolg'iz xotinlarni aldagan asosan. Yolg'iz oilalarni aldagan. O'sha oilalarni muammoyingizni hal qilib beraman qilib pulini olgan. Bunaqalardan ko'p murojaati ko'p bularni. 168 bilasizlar, mashinistova. Oldin ham shunga o'xshagan narsa bilan qamalgan bu sotak. Endi yana shunaqa narsalarni qilishyapti. Xullas. O'shani ham murojaatini qilib qo'yay dedim. Sizni abroddan nimangiz, nima farqingiz bor deb yozibdi ana xotin. Nima qildim men sizga? Nima pulingizni oldim men? Uni o'shanaqangi shallaqaligini ko'tarib, kim menga yozibdi? Uzr ma'zur qilib xotin. U xotin menga uzr ma'zur qilib yozibdi. Endi siz haqingizda shunaqa derdida, o'shanga shunaqa dedim deydi. Xudodan qo'rqmaysizlarmi sizlar? Shallaqa o'zi shallaqaning ovozi baland chiqadi do'stlar. Birorta gapiga isbot yo'q, lekin biz aytgan gapning hammasi isboti bilan bo'lyapti. Men umrada yurgan paytimda Eltus, Geytus, Qudrat bobojon o'sha Yevropaga nomasini sotib olgan tuxum bashara, o'z basharini ko'rsangiz, cho'chqa ham xijolat qiladi. Voy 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 voy. Meni ham Alloh taolo bundan chiroyli yaratgan ekan deydi. Insonni Alloh taolo chiroyli yaratganda maslagi tanlagan yo'li uni tabiatini buzib yuboradi. O'sha Qudrat bobojon bu bilan birga qo'shilib olib Abror Muxtor Aliyni O'zbekistonda qidiruvga berilgan. Umradan o'shanga qaytib kela olmayapti. Qaytib kelgan zoti qamaladi. Menga ichki ishlardagi ishonchli manbaning xabar berishiga degan xabar tarqatdi Qudrat bobojon.
Bismillah. Keyin ben geldim. O'zbekistonda Duty Free'da oldida rasmiga tushdim. O'zbekistonda men qani aeroportda qamalganim. U ana tezak uni ummat talab ko'tarib e'lon qildi. Nima emish? O'shnaqa emish. Abror Muxtor Ali qidiruvda emish. Kelsa qamalarmish. Qaynarga bormayman, shuni qamatmaguncha deb qasam ichganimish bu. He, bora olmaysan-ku. Hammadan qarzing bor qaynarda. Qaynardagi it seni qidirib yuribdi. Mandan suyak olib ketganida qachon berarkin deb yuribdi sandan. Endi qaraylar. Shu meni qidiruvda degan gapi yolg'on chiqdimi? Ha, chiqib uzr so'ragani yo'qmi? Yo'q. Yolg'on gapirganligini kimdir undan talab qilib so'radimi? Yo'q. Nimaga kommentariyani bekitib qo'ygan? O'zini atrofidagi 3-5 ta haromdan hazar qilmaydigan odam bor xolos atrofida. Unga savol bersangiz, to'g'ri ma'noda shu gapingizga javob berdingiz, bloklaydi sraz. Ana Shuhrat Barlas degan it tabiat buni o'rtog'i. Buni maladez zo'rsan deydi. O Shuhrat Barlas. Podvalda yotibdi o'rtog'ing, qidiruvda. Meni qidiruvda degan edi. Aslida nima dedim yuqorida? O'zidagi bor narsani ular to'qib turib tashqariga tarqatadi. O'zi yangi narsa to'qib chiqara olmaydi bular. O'zini qidiruvdaligini menga tasavvur qilib harakat qildi. Ma'lum bo'ldiki, Abror Muxtor Ali O'zbekistonda, Toshkentda bemalol yuribdi, qayoqqa borsa, alhamdulillah robbil alamin. Ochiq chehra bilan odamlarga yuzi bilan ko'rina olyapti. Qishloqqa ketyapman karkidonga. İnşallah robbil alamin bugun masjidda balki xuptondan keyin suhbatlashamiz. Hammasi joyida bizda. Qani jakuy tezakini yonida turganlar. Qani anu baqlajonni ko'tarib olib, o'zida sinab ko'rgan narsasini ko'tarib yurganlar. Baqlajonni endi sinab ko'rlaring o'zlaringda. Xo'p. Demak, bunga o'xshagan voqealar, hodisalar insonning tanlagan yo'lini bahosini beradi do'stlar. Alhamdulillah robbil alamin. Yana qaytib aytamiz. Mana shu sharafsizlarni munosabati bilan biz haq yo'lda ekanligimizga ishonchimiz ortib boryapti. Alhamdulillah. Ustozlarning gapiga ergashib xato qilmayapmiz. To'g'ri yo'lda ekanligimizni isbotlaridan biri shu. Shuning uchun u tezakka ishonganlar, o'sha tezak bilan birga o'lib, tezak bilan birga tirilmoqchi bo'lganlar, gazini bosinglar. To'xtamanglar. Qo'linglardan kelgan hamma ishni qilinglar. Sizlarga boshida aytib qo'yganmiz. Abror Muxtor Ali maydonda turibdi. Shaxsiy fikrlarini qabul qilmaslikka haqqingiz bor. Ilmiy asosdagi gaplarimizni montaj qilib, bu odam zulmga qarshi sabr qilish kerak, shukr qilish kerak degan gapni tarqatayotganinglarni javobini bir kun berasizlar. Mana bitta profil ochib olgan odam bor. Oti nima? Nazarbek Azizovich Jumaniyozov degan. Bu ham katta ehtimol bilan shu zoti betayin harom harishdan parhez qilmaydigan profil. O'shunaqa toifalar kirib olib, ya'ni profilni o'zgartirib olsa bizni tanimaydi go'yo odamlar. Yo'q. Hamma narsangni yozib turishibdi. O'shaning uchun qocha olmaysan. Endi do'stlar, sizlarga bitta yana muhimroq narsani aytib qo'yay. Xo'p. Bitta profil ochishibdi. Uji shikoyat qilib bosgan edik, mana profil. Abror Muxtor Ali deb yozgan. Alidan keyin i'dan keyin ye yo'q. Yozgan bu profil. Mana hozir nidasta pin bo'lib qoldi. Men bugun shikoyat qildim ertalab, chunki meni nomimdan ochgan u. Nechkasiga yozib, Xudodan qo'rqmaysanmi, musulmonmisan desam, "Ya, nima?" deyapti. Nima deganingiz bu deyapti. Nimaga meni nomimdan profil ochib olib, odamlardan pul so'rab yuribsiz desam, qatti so'ratmanman deyapti. Birinchidan sahifada so'ragan, ikkinchidan bir ayol bunga yozgan. Misrda o'qiyotgan, bolalarini o'qitayotgan ayol ekan, yozgan, Abror Muxtor Ali deb o'ylab yozgan. Yozib undan yordam so'ragan. Do'sa, bu aytganki yordam beraman degan. Barcha hujjatlarini degan to'g'rilab beraman, sizni chaqirishmaydi O'zbekistonga, ta'limni olavering, to'lovini qila olasizmi, qurbingiz yetadimi degan. Mana ichkaridagi yozuvni qaraylar.
Okuya alıyorsunuz da. Tolağı kança deyip sorarsa 12 milyon 467 bin som degan. Voy apiris. Apirisiz rakam yazışını karayla. 14 milyon kança 467 bin som tolağı bırakken. Mısır'da okuyat, o balasını okuyatken adamlar ge bu Abraham Muhtar Ali namı bilen profil açıp alıp iş halkı belirken. Oy, Mısır'da okuyatken dostlarımız, braderlerimiz, başka cahide okuyatken dostlar, braderler. Ona kanka 14 milyon 467 bin tolav yok. Kanuni asasda komiteye müracaat kılasız, vazirlikke müracaat kılasız, elçikhanaya müracaat kılasız, onlardan hitap alasız. Onun kanuni özü prosedurası var. Ona Abraham Muhtar Ali halkı vermeydi. Onu hiç kim halkı vermeydi. Kanuni asası var. Kanuni asas başkarı uçusu bulmayan balalarını çette okutuş mümkünmez. Ata anası yanında turuş gerek. Onu özüge has kanuni hüccetleri var. Onu menem ahire geçe yetip düşünmeyeyim ben. İşim düşmeyen için. İşim düşse belki hemen sizlerle açıklarım ben. Lekin 14 milyon 467 bin som tölen de yaptı. Kartan taşa varadı. Karta gibi taşa varsa pullu uklatadı. Abraham Muhtar Ali namı bile. Dostlar, ben de siz kuzatıyorken profilden başka Abraham Muhtar Ali namı da benim başka profilim yok. Şu kuzatıyorkeniz benim profilim. Ki ben mabada hayriye ihsan, yetim yisirlerge, talebelerge, masjid kuruluşuge, pul soruyduken bu sen halktan bunu dostlar açık eytemen, canlı ifir kılıp eytemen. Fakat yazıp anaka kimiyman. Adamlarını aldap pulunu amiyman. Açık aydın boladı. Hem bana aldı da boladı. Bana bu Sardaba'da bugün yığında 100 milyon yakın yardan verdiler. Allah acır versin. Bazı cigarı keser, yetim yesirler gel. Bana hadri hükümde mihri 20-20 grubumuz. Allah bereke versin. Kliyetken işleri gel. Allah dolan muvaffakiyet versin. İşler şey yaptı. Bunlar ne açık aydın kılamız. Lekin benim namımdan profil açıp alıp üyelmeydi. Kudadan korkmaydı de. Xudodan qo'rqsa shu ishni qiladi mi? Bizga qarshi to'dalarning xudodan qo'rqmaydigan munofiqlar ekanligi mana shu isboti shu. Yuzma-yuz kela olmaydi. Uzoqdan turib akillaydi. Kel gaplashamiz. Isbotla xatoyimni men to'g'rilashlikka har doim ochiqman desangiz yo'q deydi. Uzoqdan baqir-chaqir qiladi. Qarshida turgan anovi xotinali degan bitta profil. Xotinali 23 sentyabrda kelaman dedi. 23 ut 22 iyunda. 23 ut hozir bir oy o'tdi. Yo'q. Qarshiliklar deb qo'yadi anu Shuhrat Barlos degan it tabiat, keyin Jakuytizak degan harom axlat. Bular dedi biz dedi qarshiliklar abrori undoq qildik. Nima qilding? Nima qilding? Daryoni naryodan turib qichqiraverasan. Kıçkırganiyini, yani kıçkırıyatkaniyini, şakal kebi kıçkırıyatkaniyini sebebi Daryan'ı nereyağı da sensen. Daryan'ı bir yağı ötsek, kölemiz dümini kanaka likkilletişini. Dilimurat işini üçle vagende, o yağın kanaka kişeyip gitgeldiğini körgenmiz. O ozundan iştikemiz, buldu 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 kigellerini iştikemiz. Sen şakallarge, yani o oyunchoqmas. Xohlaganingni gapirib ketavermaysan. Alloh taolo adolatli zot. Adolatni qoyim qiladi. Bu ish, ya'ni sallar o'ylaganchalik bunaqa narsani ya'ni xohlaganingni gapirib qutulib ketaveradigan dunyo yo'q. Shu uchta mulohaza bor edi do'stlar. Shu mulohazalarni sizlarga aytib qo'yay dedim. Barcha ahli sunna val jamoa tarafida turgan xolis samimiy do'st birodarlarga Allohning rahmati, salomi, najoti bo'lsin. Ya'ni tuhmat